Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, подписаться va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Tolibon Rossiyaning Ukrainaga bosqiniga munosabat bildirdi. Rossiya qo'shinlari Kiyevga yurish boshladi. Dard ustiga chipqon. Xitoy qiruvchi samolyotlari Tayvanga kirdi. Asirga olingan rus zobitlardan biri ko'rsatma bermoqda. Sovet bayrog'i qadalgan tank Xerson hududi tomon harakatlanmoqda. Checheniston rahbari Ramzan Kadirov askarlarni Ukrainaga yubormoqchi. O'zbekiston fuqarolari Polsha orqali evakuatsiya qilinadi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalida kuzatib borishingiz mumkin. Sovet bayrog'i qadalgan tank Xerson hududi tomon harakatlanmoqda. Avvalroq AQSh prezidenti Putinning maqsadi SSSRni tiklash ekanligini ta'kidlagandi. Checheniston rahbari Ramzan Kadirov askarlarni Ukrainaga yubormoqchi. U Ukraina prezidenti Zelenskiyga murojaat qilib, Putindan kechirim so'rashi kerakligini aytdi. Rossiya qo'shinlari Kiyevga yurish boshladi. Rossiya qo'shinlari Ukraina bo'ylab Kiyev tomon harakatlanmoqda. Bu haqda Ukraina mudofaa vaziri o'rinbosari Anna Malyar ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida ma'lum qildi. Ichki ishlar vaziri maslahatchisi Anton Gerashchenko esa bugun eng og'ir kun bo'lishini, dushmanning rejasi Ivankov va Chernikov tomonidan Kiyevga tank kolonnalari bilan bostirib kirish ekanligini ta'kidlagan. UNIAN ma'lumotlariga ko'ra, 25 fevral kuni ertalab rus tanklari va texnikalari Ivankovo qishlog'idan Kiyev yo'nalishi bo'ylab yo'l olgan. Avvalroq Rossiya zirhli texnikalarni to'xtatish uchun qishloq yaqinida ko'prik portlatib yuborilgani xabar qilingandi. Kiyev yaqinidagi Vishgorodda juma kuni ertalab artilleriya o'qlari tovushlari eshitilgan. Shuningdek, Rossiya harbiy texnikasining Sumi viloyatidagi harakati haqida ham ma'lum qilingan. Bugun ertalab Kiyevda yana xavf signali chalindi. Aholidan zudlik bilan boshpana topish so'raldi. Rossiya Federatsiyasi Mudofaa vazirligi hozircha Ukrainadagi mavjud vaziyatga izoh bermadi. Dard ustiga chipqon. Xitoy qiruvchi samolyotlari Tayvanga kirdi. Rossiyaning Ukrainadagi maxsus operatsiyasi boshlangan kun, 24 fevralda Xitoyning 9 ta samolyoti Tayvan hududiga kirdi. Tayvan harbiy departamentining ma'lum qilishicha, missiyada Xitoyning 8 ta J-16 qiruvchi samolyoti va bitta Y-8 razvedka samolyoti Tayvan nazorati ostidagi Pratas orollari shimoli-sharqidagi hudud ustidan parvoz qilgan. Mamlakat harbiy havo kuchlari hujumni qaytargan. Xitoy o'z hududi deb hisoblagan Tayvan muntazam ravishda Xitoy havo kuchlarini bosib olishga urinishlar haqida xabar berdi. Ta'kidlashicha, Tayvan hukumati jangovar tayyorgarlik darajasini oshirgan. Rasmiylar Xitoy Ukraina inqirozidan foydalanib, orol tomon harakatlanishdan xavfsirab, Ukrainadagi vaziyatni diqqat bilan kuzatib bormoqda. Xitoy mudofaa vazirligi matbuot kotibi Tayvan Xitoyning asosiy muammosi ekanligini va ular chet el aralashuviga toqat qilolmasliklarini tasdiqlagan. Ayni paytda AQSh prezidenti Jo Bayden ma'muriyati Tayvanga ko'proq resurslar ajratishni rejalashtirmoqda. Rossiya boylari urushning birinchi kunida 39 milliard dollarga kambag'allashdi. Ularning orasida Usmonov ham bor. 24 fevral kuni Rossiyaning Ukrainadagi harbiy amaliyotining birinchi kunida asli o'zbekistonlik milliarder Alisher Usmonov 1,2 milliard dollar yo'qotdi. Eng boy rossiyalik tadbirkorlarning boyligi 39 milliard dollarga kamaydi. Qashshoqlashgan milliarderlar ro'yxatini Lukoil prezidenti Vagit Alikperov boshqargan bo'lib, uning boyligi bir sutka ichida qariyb 6,2 milliard dollarga kamayib, 13 milliard dollarga tushib qoldi. Rossiyaliklar orasida milliarderlar indeksini boshqarayotgan Nornikel prezidenti Vladimir Potanin taxminan 3 milliard dollardan yo'qotdi. Severstal direktorlar kengashi rahbari Aleksey Mordashovning zarari 4,2 milliard dollarni tashkil etdi. 2022 yildan beri Alekperov va Timchenko har yili 10 milliard dollar yoki boyliklarning 40% dan ortig'ini yo'qotgan. Bu barcha rossiyalik milliarderlar orasida eng katta pasayish bo'ldi, deb ta'kidlaydi Bloomberg. Anonymous xakerlari Rossiyaga kiberhujum ochdi. Anonymous xalqaro xakerlar tarmog'i Rossiyaga kiberhujumlar uyushtirganini ma'lum qildi. Qayd etilishicha, Rossiyaning internet provayderlari, Kreml va Federal monopoliyaga qarshi xizmatining rasmiy veb saytlari ham hujumga uchragan. Ukraina manbalariga ko'ra, xakerlar guruhi Rossiya mudofaa vazirligi veb saytini buzgan va hozirda Rossiya qo'shinlari Kiyevni ham keng ko'lamli bombardimon qilishga tayyorlanayotganligi haqida xabar bergan. Ma'lumot o'rnida, kompyuter hodisalari bo'yicha Milliy muvofiqlashtirish markazi Ukrainada davom etayotgan harbiy operatsiya fonida Rossiya axborot resurslariga, shu jumladan muhim axborot infratuzilmasi obyektlariga kompyuter hujumlari intensivligining kuchayishi xavfi haqida ogohlantirgan. Asirga olingan rus zobitlaridan biri ko'rsatma bermoqda. U Belarus tomondan kelgani, nima maqsadda hujum qilinayotganligini bilmasligini va mashg'ulotlardan keyin uyga qaytyapmiz deb o'ylaganligini aytmoqda. O'zbekiston fuqarolari Polsha orqali evakuatsiya qilinadi. O'zbekiston Respublikasining Ukrainadagi elchixonasi fuqarolarning O'zbekistonga ketish uchun Polsha chegarasini kesib o'tish tartibini tanishtirdi. Unga ko'ra, Lvov shahriga kelgan fuqarolar diaspora vakili Saliyev Maruf bilan bog'lanib, ro'yxatni shakllantirish uchun unga o'z ma'lumotlaringizni taqdim etish so'raladi. Eslatib o'tamiz, chegarani kesib o'tish faqat O'zbekistonning Ukraina va Polshadagi elchixonalari vakillari hamrohligida avtobuslarda markazlashgan holda amalga oshirilishi mumkin. Boshqa barcha holatlarda fuqarolar chegarada muammoga duch keladi. Shuningdek, e'tiboringizni evakuatsiya qilinganlar ro'yxatini tuzishda ayollar, bolalar, talabalar va qariyalarga birinchi o'rinda turishiga qaratmoqchimiz. Sizni ishontirib aytmoqchimizki, biz barcha fuqarolarimizni xavfsiz evakuatsiya qilish uchun barcha imkoniyatlarimizni ishga solamiz, deyiladi xabarda. Tolibon Rossiyaning Ukrainaga bosqiniga munosabat bildirdi. Afg'onistonning Tolibon tuzgan hukumati Ukrainadagi mojaro tomonlarni muzokara stoliga o'tirib, yuzaga kelgan muammolarni tinch yo'l bilan hal qilishga chaqirmoqda. Bu haqda Afg'onistonning Tolibon tuzgan hukumatidagi Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Abdul Kahar Balxiy o'zining Twitterda yozgan. Qayd etilishicha, Tolibon Rossiyaning Ukrainaga hujumini diqqat bilan kuzatib bormoqda. Ular tinch aholi qurbon bo'lishidan qo'rqmoqda va tomonlarni shiddatli janglardan tiyishiga chaqirdi. Bundan tashqari, Tolibon Ukrainadagi afg'on talabalari va muhojirlarni qutqarish haqida g'amxo'rlik qilishga chaqirdi. Zelenskiy bunkerga yashirindi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy yashirib qo'yildi. Rossiya qo'shinlari Kiyevga yaqinlashayotgan bir vaqtda Zelenskiy bunkerga olib ketildi, deyiladi xabarda. Bunker Kiyevda yoki boshqa joyda ekanligi noaniqligicha qolmoqda. Urushning bahosi: Yevropa kattasi Rossiyani qanday sanksiyalar kutayotganligini aytdi. Yevropa komissiyasi prezidenti Ursula fon der Lyayen maxsus murojaat bilan chiqib, Ukraina xalqi bilan birdamligini bildirdi va Rossiyani Ukrainaga ochiq tajovuzkorligi uchun kutayotgan katta sanksiyalar mohiyatini ochib berdi. Ukrinform xabariga ko'ra, uning murojaatining to'liq matni Yevrokomissiya saytida e'lon qilingan. Bugun ertalab rus qo'shinlari erkin va suveren mamlakat bo'lgan Ukrainaga bostirib kirishdi. Yana bir bor Yevropaning markazida begunoh ayollar, erkaklar va bolalar o'lmoqda yoki hayotlari uchun qo'rquvda. Biz bu vahshiy hujumni va uni oqlaydigan beadab dalillarni qoralaymiz. Yevropaga yana urush olib kelgan prezident bu Putin. Bunday qorong'u paytlarda Yevropa Ittifoqi va uning xalqi Ukraina va uning xalqi yonida turadi, degan Ursula. Uning ta'kidlashicha, Rossiyaning tajovuzkorligi misli ko'rilmagan va hujum faqatgina Ukrainaga qarshi qaratilmagan. Rossiya butun Yevropada barqarorlikni va butun dunyoda tinchlik va tartibni o'rnatishni maqsad qilgan. Uning ta'kidlashicha, Rossiyaga qarshi sanksiyalarning birinchi bosqichida bo'lgani kabi, YeI ham sheriklar va ittifoqchilar AQSh, Buyuk Britaniya, Kanada, shuningdek, Yaponiya va Avstraliya bilan yaqindan hamkorlik qilmoqda. Taklif etilayotgan sanksiyalar Kreml manfaatlariga va uning urushni moliyalash qobiliyatiga ta'sir qiladi. Tarix haqiqat va erkinlik asosida qurilgan jamiyatlar va ittifoqlarning mustahkamligini isbotlaydi hamda bu ularni barqaror va muvaffaqiyatli qiladi. Avtokratiya aynan shu narsadan qo'rqadi. Yevropa Ittifoqi Ukraina va uning xalqi yonida, biz uni qo'llab-quvvatlashda davom etamiz. Ukraina g'alaba qozonadi, deya ta'kidladi Ursula.